Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Asmatrasga xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Menga matras kerak edi, lekin qanaqa matras tanlashni bilmayapman. Keling, 3 xil variant ko'rsataman. Birinchi variantimiz bu ortopedический matras hisoblanadi. Ikkinchi matrasimiz bu anatomический va uchinchi matrasimiz bespружинный. Sizga qaysi biri qiziq bo'ladi? Men ortopedический matras haqida eshitmagan ekanman. U qanaqa bo'ladi? Yuring, sizga ko'rsatib o'taman. Bu modelimiz ortopedический hisoblanadi. Belli grejasi va yosh katta insonlar uchun juda ham foydali. Sizga yoqdimi? Shu modellar menga yoqdi, lekin ortopedический hamda anatomический matrasni bitta matras jamlasa bo'ladimi? Bor aka, yangi modelimizga kelgan. Bu Italiano hisoblanadi. Bu modelimiz ortopedический va anatomический tarafi ikkalasi bittada joylashgan. Ortopedическийning foydali tarafi kokosvoy ko'radan qilingan. Bu tek ushlab turadi va undan tashqari allergiyani chaqirmaydi, uzoqroq saqlaydi. Bu yoq taraf anatomический hisoblanadi. Memory paralleldan foydalangan. Bu juda ham yumshoq, odamni tanasiga moslashuvchi hisoblanadi. Sizga yoqdimi? Shu matraslar menga juda ham yoqdi, yetkazib berishlar mumkin. Va eng asosiysi 1 yillik rasmiy kafolat va bundan tashqari 30 yillik xizmat muddati. Bitta matras xarid qilsangiz, bitta yostiq bonus sifatida qo'shib beriladi. Siz qaysi matrasni tanlagan bo'lardingiz? Ortopedическийmi yoki anatomическийmi? Kommentariyada yozib qoldiring.